Shofirkonga yana bir plyus. Tavakkal tog'amga mana Shakman X5000 bilan yarim tirkamani удар ini topshiryapman. Подушка lik, yengil taralik. Qanday bo'ldi jarayon, tog'ajon? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bu mashinadan mingan edik. Yana mana havas diskalar titandan ekan. Gap yo'q. Hozirgi zamonamizga mos, taroziga mos texnikani sizlardan tanladik. Bundan oldin ham minuvdik bundan. Baraka topasiz. Rahmat. To'g'ri tanlov qildingiz, tog'ajon. Rahmat, rahmat. Hozirgi to'g'ri tanlov erta, misol uchun, sezonni avjiga to'xtab qolishingizga sabab bo'lmaydi-da. Rahmat. Gap yo'q. Rahmat. Omadingiz bersin. Rahmat. Baraka toping. Savdolaringizni bersin sizlarga. Gazini bering. Tog'ajon, sizga ham omad. Xudo xohlasa, biz ham bo'lamiz. Nasib. Nasib qilsin iloyim. Bizani hamma kuzatayotganlarga kelinglar, mana Rovat Star Transdan barcha mijozlarimizga o'xshab orzu niyatlaringizga erishib, Shakmanni gazini beringlar. Biz yangilik qilishda to'xtamaymiz. Sizlarga yangi-yangi texnikalarni topshirishda davom etamiz. Salomat bo'linglar, layk bosish esdan chiqmasin. Shofirkon olg'a. Devona komplekt bo'ldi bu.